assalomu alaykum ramazon aka hamda azizbek temirovlar xush kelibsizlar an'anani ozgincha o'zgartirdik biz ya'ni aka ukalarni bitta studiyada chorlab bugun bir bolalikdan tortib bo va hozirgi paytdagi mashg'ulot jarayonlari g'alabalar janglar to'g'risida qisqagina qiziqarli suhbat qilishga harakat qilamiz iltimos qilardim ochiqchasiga barcha savollarga dangallik bilan javob berib o'tsangiz yana ham qiziqroq chiqadi intervyularimiz demak birinchi savollarim boshlayman bilamizki ramazon temirov qo'l jangidan ushbu mms sport turigacha kirib kelganlar azizbek esa deyarli qisman qaysidir muxlislarga ma'lum bo'lishi mumkin ammo katta bir auditoriyaga ozgincha noma'lumlik joylari bor siz qaysi sport turi bilan shug'ullangansiz va kirib kelishingiz qanday bo'lgan ramazon aka sababchi bo'lganlarmi umuman olganda shu darajaga yetib kelguningizgachai shu to'g'risida bir suhbatlashsak assalomu alaykum avvalambor bizni oilaviy uh hammamizni -huh. sportga kirib kelishimizga sababchi bo'lgan bu asosan otamiz bo'ladilar chunki yoshligimizdan akamni mani ukalarimni ham hammamiz sport bilan shug'ullanishga sababchi bo'lgan odam e dadam o'zlari ham sportchi bo'lganlar endi ularni davrida unaqa sharoit yaxshi bo'lmagan bizdaqa zo'r sportdan kechish uchun o'shaning uchun niyat qilganlar farzandlarimni shunaqa chempion qilamiz deb aslona boshida akam besh yoshda shu sportga qo'yganlar keyin man borganman manda sal shu erkalik bo'lgan dadam erkasi bo'lganman u vaqtda olmasdim ursa netsa jahl qilib qochib ketardim shunaqa sportda salgina cho'zilish bo'lgan manda o'shaning uchun omadim kelmagan desam bo'ladi chunki manda xarakter bo'lmagan yoshligimda unaqa sportni ushlashchi akamda shunaqa tug'ma xarakter bor edi dadam ham juda qiynardilar akamni shuyetti yoshda chempion bo'lgan o'zbekiston chempioni bo'lgan manda sportim o'n besh yoshdan keyin sekin qiziqish boshlaganman o'sha sabab bo'lgan manda boksga qiziqqanman juda karatega qo'yishgan karatega qiziqmaganman boksga borganman keyin maktabda ko'p kalta yerdim o'sha sabab bo'lgan что har kuni kalta kaltak yeyaversa yevaversa qo'rqoqlik mardlikni boshlaydi dediki keyin jahlim chiqqanda boraman deganman keyin boksga borganman Yani, boksdan sekin sekin qiziqib уже yana ham harakat qilganmanki boksdan olimpiada chiqish orzuyim bo'lganda что maktabda o'tirsam ham o'qishda o'tirsam yani, ham shu xayol qilib o'tirardim shu qachonlardir man ham chiqarkanmanmi bayroq ko'tararkanmanmi degan maqsad bilan shunaqa xayolda bo'lardida yani, boksga juda qiziqardim keyin yani, allohni anaqasi baribir embdan qanday qilib kirib kelib qolgan o'zim mm ham mma hozir juda yoqadi m даже mmmni boksdan ham ko'ra hozir yaxshi ko'raman shu darajada ramzon aka siz qanday eslaysiz mana shu bolalik paytlaringizni ko'p intervyularingizni eshitamiz ko'ramiz mana shu рукопашный qo'l jangidan kirib kelganman bu sohagacha deysiz mana hozir ukangiz azizbek aytib o'tdilar yetti yoshdan akam sportda chempion bo'lgan deb o'qishni qanday olib ketgansiz qiyinchilik tug'dirmaganmi eslay olasizmi shu bolalik paytyo'q o'qishda ham eslay olaman ho'p qiyinchilik bo'lmagan o'sha maktabda ham bilishardi man sportchiman sportda shu tashkiliy ishlarda o'sha e maktabda e, ko'p chempion bo'lib kelganim uchun maktabda ham misol hozir ham o'qishga o'qiganimda oku ham u manga faqat plyusga ishlardida chempion bo'lib kelsam rag'batlantir o'sha maktabda unaqa minus taraf bo'lmasdi faqat yaxshi tarafga qarab namunali qilib ko'rsatishardi bolalarga ko'pincha namuna qilib ko'rsatishganman maktab vaqtida ham shunaqa tushunarli ko'plab muxlislar tomonidan bilamizki temirovlar oilasi muxlislari ko'p umuman olganda hozirgi kunda uchta aka uka murodov ligasida mashg'ulot olib boryapsizlar mana azizbek so'nggi janglarda ham g'alaba qozonib keldilar o'zi temirovlar oilada nechta farzand nechta o'g'il A, va qiziqish qanday mana uchta o'g'il farzandni ko'proq ota qo'llab quvvatlasashunaqa to'g'rimi shunaqa biza o'zi to'rtta o'g'ilmiz oilada

shunaqa tushunarli albatta akangizni va otangizni shu sport bilan shug'ullanganini ko'rib sizlar ulg'ayib keldinglar да shunaqa endi dadam sport bilan shug'ullanmasa ham qo'ymasdilar faqat har kuni ertalab hech bo'lmasa o'zing uchun sog'liging uchun и har doim bitta narsa aytadilar erkak kishi baribir jismonan har taraflama baquvvat bo'lishi kerak har taraf hayotda har qanday vaziyatga tayyor bo'lishing kerak ertaga oilangni himoya qilish uchun aka ukangni himoya qilish uchun har qanday vaziyatda ham baribir erkak kishi sport bilan shug'ullanishi kerak yoshlikdan aytilgan gapda bu o'shaning uchun ha sportdan chiqib keta olmaganmiz biz tushunarli shuning uchun ham otangiz demak ijtimoiy işte, tarmoqlarda kuzatib turamiz siznikida asosan lapalarni ushlab sizlarga o'sha qo'l mashqlarini o'tayotgan jarayonlarni qo'yib turasizda ko'pincha shunaqa demak hozirgacha mashg'ulot olib borar ekansizlar birgalikda a borsak bizar dadam Şuna... bilan birga trenirovka qilamiz o'sha baribir yoshlikda biza bizani o'zlari trenirovka qildirardilar endi zaldan tashqari yana trenirovka qilardikda bizar ertalab turib dadam bilan yugurardik birga o'sha kuzatib turardi o'zlari qarab o'sha davrlar yaxshi boshqacha edi mazza edi endi biza endi hmm, bu buyoqda trenirovka qilyapmiz borganimizda baribir sog'inib o'sha vaqtlarni dadam bilan birga yugurib trenirovka qilib turamiz e'tibor <imitabar> bergan bo'lsangiz yaqinda ham bitta o'sha anaqa qo'ydim stadion qo'ydim ha stadion qo'ydingiz istoriyada qo'ydingiz istoriyada qo'ydim keyin u stadionni hozir o'sha ancha sharoitini yaxshi yomon darajaga olib kelib qo'yishgan biza trenirovka qilayotgan vaqtimizda u judayam zo'r sharoitda edida у hozir qaramasdan o'sha boshqacha ahvolga kelib qolibdida endi xudo xohlasa hozir bir ikkita o'sha anaqalar bilan chiqdik iltimoslar bilan o'sha stadionni yana ham chiroyli qilib o'z holatiga qaytarib berishini so'radik xudo xohlasa bo'lib qolar o'sha stadionni aytmoqchiman biza yoshligimiz o'tganda tushunarli demak o'sha bolalikni eslab siz istoriya qo'ygansiz shunaqa tushunarli demak uchinchi savolimiz temirovlarning shaxsiy hayotiga kiradigan bo'lsak ota onangizga qanchalik munosib farzand bo'lyapsizlar bu ikkingizga ham tegishli savol ho'p ota onamga qancha munosib farzand bo'lib endi man katta o'g'il bo'lganim uchun manda mas'uliyat katta kattamani ota onamga qanaqa muomala qilishim bu ukalarimga ukalarimga ya, ham и o'sha e, qarindosh urug'larim o'sha yaqinlarim o'rtasidagi и allohni oldida ham bu manga katta bitta anaqani yuklaydida vazifani man ota onamga qanaqa muomilada bo'lsam ertaga ukalarim ham xuddi shunaqa muomalada bo'ladi endi qo'limdan kelgancha ota oma har doim ota onamni birinchi o'rinda qo'yganman har e, qanday vaziyatda ham inshaalloh o'sha e, nima desalar yo'q demayman qo'limdan kelgancha o'sha munosib farzand bo'lishga harakat qilib aytgan narsarni ki qo'limdan kelgancha qilib beryapmanda endi nima desam hmm. bo'ladi nima kerak bo'lsa qo'ldan kelgancha ki qilib berishga harakat qilyapman ko'rgan bo'lsanglar misol bu unaqa bunaqa desam balkim o'zimni maqtashga kirib qolar xudo xohlasa amalda ko'rsatamizda endi uni ota onadan so'rasalar bo'ladida mana shu o'g'lingiz munosib farzand bo'lyaptimi yo'qmi sizga deb man endi maqtasam o'zimni maqtaganga o'tib qolishim mumkinda shunaqa bu savol bilan sizga izlanamiz azizbek akangiz qanchalik munosib farzand bo'lyapti ota onangizga yoki o'ziz yo'q asosiysi ota ona o'zi aslida ota ona farzand uchun har bir ota onani manimcha orzusi bo'lsa kerak o'zini farzandini yaxshi ishda işte, ishlab işte, yaxshi inson bo'lib ertaga o'ziga rahmat olib keltiradigan farzand bo'lishini xohlaydida e, bizni ota onamiz ham misol uchun dadam ham onam ham yaxshi inson bo'lishimizni o'qimishli onam o'qimishli bo'lishimizni xohlaganlar o'zi aslida sportdan emas dadam sportdan endi hammamiz sportni ketidan ketasanlar shu o'zlari xohlaganday farzand bo'lishni xohlaganlar inshaalloh asosiysi ichmaymiz chekmaymiz biron joyda urushmaymiz netmaymiz birovga ozorimiz tegmaydi самый главный shu ota onamiz uchun biz ham harakat qilamiz chunki bizga vaqtida ota onamiz sharoit qilib berishgan misol yo'q vaqtida ham qayerdan bo'lsa ham topib berib nima qilib bo'lsa ham shu maqsadimiz yo'lida ular biz uchun harakat qilishgan endi bizar u narsani bilib turib ko'rib turib biz qanaqa qilib ota onamiz uchun harakat qilmaymiz munosib farzand bo'lishga harakat qilmaymizda hamma narsamiz hamma harakatimiz borimiz ota onamiz uchunda o'zi aslida shu inshaalloh hammamiz niyatimiz bir to'rtta aka uka ota onamiz yonimizda hammamiz aka ukalar birgalikda inshaalloh ota onamiz bilan birgalikda yaxshi tinch hayot kechirib shu maqsad munosib farzand bo'lish boshqa ortiqchasi ortiqchasi tushunarli umuman uh, olganda ikkingiz ham baxtli oila deganda qanday tasavvur qilasiz oilani gap so'zingizdan umuman olganda qisman uh, bo'lsa ham oilangizni ijtimoiy tarmoq orqali ham taniymiz yo sizni chempionlik janglaringizdan kutib olishganda ko'rganmiz misol uchun juda uh, yam yaxshi insonlarni farzandisizlar uh, o'ziga oh, yarasha qiyinchiliklar bo'ladi baribir o'sha to oila bir o'zini yo'lini topib olgunigacha shu sababdan kelib chiqib savol beryapman baxtli oilani qanday tasavvur qilasizlar baxtli oilami baxtli oila har qanday vaziyatda ham shu bir o'sha hmm. birdamchiligini bir yo'qotmayotgan yo'qotmaydigan oilani baxtli oila deb hisoblayman yo'q vaqtda ham bor vaqtda ham bizani oilamiz alhamdulillah yo'q vaqtda ham misol onam yo'qchilikka chidaganlar sabr qilganlar otam yo'qchilikka chidagan sabr qilib halol mehnat bilan bizani boqqanlarda qanaqadir o'g'irlik qilmaganlar yoki nimadir ishlar qilmaganlarda o'sha oddiygina xudo xohlasa yaqin orada bizani qanaqa moshinada boqqanlarini man ko'rsataman instagramga hali hamma narsani man olib qo'yabman niyat qilganman xudo xohlasa ufcga chiqsam hayotimda bitta kino qilishsa o'sha o'sha anaqani o'rnida qo'yib ko'rsataman deb aytganman juda qiyinchilik vaziyatda ham o'sha bizani oilamiz tarqalmaganda bir <laughs> xilda tura olgan hozir <laughs> ham alhamdulillah undan ham yaxshiroq sharoitimiz yaxshi bo'lgan holatda ham birgamiz bo'ldi mana shu oila eng muhimi oila har qanday vaziyatda ham birdamligi yo'qolmasligi o'sha bir xilda kelishida ozbek baxtli oila qanday tasavvur qilasiz baxtli oila man uchun yaqinlarim yonimda bo'lishligi ota onam aka ukalarim yaqinlarim и ular bilan birga bo'lishlik manga boshqa hech narsa emas baxtli oila bo'ldi yaqinlaringiz yoningizda bo'lsa hamma narsa topiladi pul boshqa hamma narsada sog'ligingiz yaxshi bo'lsa bo'ldi baxtli oila shu yaqinlaringiz yoningizdaligi boriga shukur qilib yashashligingiz sizda bor <laughs> sog'lik boshqalarda yo'q o'sha eng katta baxt Uh, ramazon aka hech kimnidir dilini og'ritib undan uzr so'ra olmagan paytlaringiz ham bo'lganmi man kimnidir dilini og'ritgan bo'lsam hozir uzr so'rab qo'ya qolay lekin unaqa vaziyat bilmadim esimda yo'q chunki <coughs> man o'zi uh, kam odamni ko'nglini orti kam odam emas o'zi hech kimni ko'nglini ogritmayman ko'plar mani ko'nglimni ortishgan vaqtida bo'lgan man lekin e'tibor bermaganman o'zi ollohni o'zi ko'rsatib qo'yganda agar kimnidir şey, o'sha ko'nglini og'ritib qo'yib esimdan chiqib ketgan bo'lsa bueno, uzr so'rayman azizbek kechirasizlar <laughs> <laughs> kimnidir dilini oldinlari bilmadim og'ritgan bo'lsam agar shunaqa xarakterim bor kimnidir dilini agar o'zim bilmagan holda og'ritib qo'ysam man uzr so'rayman man uchun uzr so'rash bu ayb aybemasda manikini og'ritib qo'yding ayb aybemas uzr sha misol kimni kimdandir kimdandir hozir misol kimnidir dilini ortib qo'yishdan qo'rqaman o'shani uchun o'zimi ko'pincha distansiya saqlayman insonlar bilan nimaga что agar raz o'sha narsaga borayotgan bo'lsa çit man o'zim chetroq tortamanda u narsaga olib borishga ham harakat qilmayman o'zi aslida baribir distansiya yaxshi narsada o'shaning uchun uzr so'rash man uchun hech narsa emas uzr so'rayman mandan o'tgan bo'lsa polivon so'rayman o'zi <laughs> kimnidir ko'nglini ortib qo'yish bu katta gunohda уже olloh срazi qaytaradi o'shaig uchun ham endi hozirgi vaziyatda o'sha shu bitta gapni gapirmoqchi bo'lasiz o'sha odam baribir boshqacha yo'ldada baribir gapirganingiz bilan uni ko'nglini ortib qo'yasiz лиш бы gapirmasdan ko'ngilni ortmasdan ketsangiz o'zi ollohni o'zi ko'rsatib qo'yadi mana shu joyda noto'g'ri gapirganini <imdur> noto'g'ri <kumun art kushu> ish <imdur kushu> qilganini ko'rsatib qo'yadida mana shunaqa o'zi zamon bo'lib qolgan vaqt shunaqa bo'lib qolganda shunaqa <coughs> vaziyatlar bo'lgan to'g'ri bir ikkita o'rtoqlarim bor jahl ustida shu noto'g'ri gapirib qo'yib jahl ustida gapirganmanda keyin borgan o'zi jahlimga tushgandan keyin сразу o'ylaganmanda xafa qilib qo'yganim telefon qilganman или borganmanda o' man sani shu xafa qilib qo'ydim uzr jahlim chiqqani <coughs> shu <coughs> so'rayman uzr so'rab aytib qo'yamanda что ertaga xafa bo'lmasin xafa bo'lib qanaqadir moshinam manga shunaqa gapirganda shu shunaqa deb gapirib tashlagan degan narsa yomonda ertaga manga qaytadida сразу o'shaning uchun bor jahlim chiqqanda kimgadir noto'g'ri gapirib qo'ysam keyin o'zimga kelishi so'rayman uzr jahl ketgan jahl chiqqanda aql ketadi deb bejizga aytmaydi shunaqa hom engan bandalarimizda shunday vaziyat bo'ladi onangiz yoki otangiz nimadir takror takror aytib qolsa ham jahliniz chiqib qolib nimadir gapirib qo'ygan bo'lishingiz mumkin shunaqa vaziyatlar bo'ladi hech onagizga yo otangizga ters gapirib qo'ygan paytingiz yoshlik vaqtimizda bo'lgan yoshlik vaqtimizda bo'lgan o'sha endi yoshda yoshlikda bebosh bo'lasizo tushunmaysiz shunaqa vaqtda yoshlikda qilganmiz hozir lekin unaqa emas chunki o'zi hozir ota onam noto'g'ri gapiradigan ish ham qilmaymiz hlloh o'sha narsaga olib bormaymizda o'sha uchun ham ota onamiz qachon o'zi shunaqa gapirganlarini eslaolmaymizda tushunarli shunaqa agar vaqt besh yil ortga qaytganda nimalarni o'zgartirgan bo'lar edingiz ayt aynan besh yil undan ko'p emasi yo'q besh yil to'rt yilammas olti yilami besh yilmi o'n yilmi agar vaqtni ortga qaytarish yo'li bo'lganda juda ko'p narsalarni o'zgartirgan bo'ladi endi yoshlikda baribir xato bo'ladi neetadi misol endi maktabda misol o'qishda yaxshi ham o'qiganman yomon ham o'qiganman o'qish tashlab ham ketganman bir tarafdan o'qirdim i sportimni ham qilardim o'shanda o'zimni hozirgi yo'nalishim to'g'ri misol hozir yaxshi ketyapman sportdan o'sha narsani yoshligimda yaxshiroq ushlagan bo'lardim e, o'yin qarog'lik oshna og'ayni ko'chada bunaqa yurishlar unaqa narsalarni qilmagan bo'lardim e, ko'chada ozgincha yurishlar bo'lgan aytgan u narsalar hozir eslasam hozir уже qanaydi qaytsakda deymanda de, o'sha yo'limni yoshligimdan to'g'ri qo'ygan bo'lardim misol til o'rgangan bo'lardim manda letseyda o'qiganman qarshida nursonda eng zo'r letsiy bo'lganda direktorlar direktor o'qituvchilarni biri yaxshi ko'rardi mana shu xarakterimni aybim bo'lsa boshimni egib turardim aybim bo'lmasa egmasin shunaqa xarakterim bo'lardi ular manga o'sha litseyda hamma o'qishlarimni repetitor bo'ladigan bo'lsa eng zo'r qimmat repetitorlarni manga tekin qilib berishganda san o'qisang bo'ladi deyishganda de. san odam bo'lmaysan bosa ketishda degan yo qamalib ketasan degan yo nimadir bo'lasan degan qo'y degan qanday ota onang bor deyishgan mazza qilib o'qisang bo'lmaydimi degan man sportdan ketmoqchiman desam tushunishmaganda o'shanda mani keyin ayam mani o'qimishli bo'lishimni xohlardilarda dadam hammamiz sportchi bo'lishni xohlaydilar ayam shu u san yo yurist bo'lishing kerak shu vayni sohasiga ketishing kerak deb aytadilarda keyin man baribir ltsydan chiqqandan keyin baribir sport tanlaganman o'shanda o'qirdim agar yana besh yil ortga qaytganda oha litseyda o'qigan vaqtlarim o'sha возможностьan imkoniyatdan foydalanardimda o'shanaqa короче urushqoq bo'lganda eng aqllisi men bo'lganman hech kim bilan urushmasdan yo серьезный uydagilarni aytganini qilib faqat uyga zalga uyga zalga mana shunaqa eng aqllisi o'zim bo'lganman hech kim bilan urushmasdan shunaqa shunaqa besh yil ortga qaytdi siz qanday o'zgartirgan bo'lardiniz besh yil ortga qaytgandami hayotimda hech narsa o'zgartirish kiritmasdim chunki man hayotimda noto'g'ri inshaalloh noto'g'ri narsa bo'lmagan deb o'ylardim o'ylayman bitta reysda ketgan faqat nima bo'lardi o'sha besh yil ortga qaytganda besh yil emas undan ko'p bor yoshligimdan faqat o'sha qoldirib qo'ygan namozlarimni yoshlikdan endi bizada o'sha bilim tushunir aytilmagan bilmaganmiz o'sha yoshlikdan namoz o'qishni boshlardimda hozirgi vaqtgacha o'sha qolib ketgan namozlarimizni qolib ketmasdida no, lekin ibodatlarimiz no? uh, hayotimda misol uh, noto'g'ri narsa bo'lmaganda o'sha qiyinchilikdan to'g'ri o'tib kelganman alhamdulillah qiyinc uh, sabr qilib sabr toqat qilib to'g'ri yo'lda kelganman bunaqa bunaqa burilishlar bo'lmaganda to'g'ri yurish bo'lgan xudo xohlasa tushunarli oxirgi marta qachon yig'ladinglar <laughs> bo'ladiku baribir yig'lashni aytish menimcha bu uyat emas chunki ko'z yosh ko'zni tahorati deb aytishadi конечно man har kuni yig'layman bilasizmi nimaga man namoz ustida yig'laymanda ko'p yaxshi ko'raman shunaqa qilishni boshqa narsa yig'lamayman sababi joy nomoz ustida yig'lasangiz faqat ollohga dardlaringizni aytasiz odamlarga aytsangiz vaqt keladi ustidan gapirishi mumkin ollohga aytsangiz наоборот ichingizdagilar yengil bo'ladi и o'sha dardlaringiz yana ham yaxshilanadi yaxshi tarafga shuning uchun har kuni yig'layman <imle> <imle> sizlarga ham maslahat beraman shunaqa aytmay qo'yganini aytmayman to'g'risi erkak bilmayman yo'q erkak kishi u yig'lashi <laughs> to'g'ri erkak kishi erkak kishi faqat anaqada yig'laydida a onam bir marta kasal bo'lgan vaqtlar hayolimga har narsa kelganda реально o'shanda ko'zimga hech narsa ko'rinmagan endi u o... siz xohlasangiz xohlamasangiz ham ko'zizdan yosh chiqib ketadi n onaiz kasal bo'ldi hayolizga boshqa narsa keldi o'shanda realni oman ta'sirlanib k endi qolganlari endi di olloh bilsin bo'ldi qolgan tushunarli nimalar qadrli siz uchun hayotda qadrli bo'lgan narsa ota onam yaqinlarim nima hmm. yaqinlarimum bo'ldi eng muhimi shularda o'ziz o'ziz uchun qadrlimisiz inshaalloh shunaqa bo'lsa kerak qadrlayman azizbek ota onam yaqinlarim asosiysi qadrli nima bo'lishi mumkin sog'lik agar biror joyingiz og'risa sizga hech narsa yoqmaydi <laughs> yo yaqinlaringiz otangiz yo onangiz yo akangiz ham ukangiz ham misol uchun biror <laughs> joyi og'rib yo nimadir bo'lsa sizga misol yeydigan ovqatingiz ham tatimasa kerak deb o'ylaymanda asosiysi sog'lik yaqinlaringiz yoningizda bo'lishi qadrlida boshqa hech narsa emas odamlarga yaxshilik qilib turasizmi shu aytishimiz kerakmi ayta qoling muxlislaringiz uchun qiziqda ya muxlislarim shuni ham bilishadi bilishadimi endi bu dunyoga o'zi nima uchun kelganmiz aytingchi yaxshi ishlar qilish uchun yaxshi amallar qilish uchun to'g'rimi yaxshi ishlarni boshida bo'lish uchun kelganmizda mani niyatlarim xudo xohlasa juda katta xudo xohlasa o'sha qo'limdan kelgancha o'zi internetga qo'ymayman deyman qiladigan ishlarimni lekin bir xil insonlar borda o'zi hech narsa qilolmay qilmaydi bitta bir e, birorta misol ko'chada yotgan inson bo'lsa shuni olib uyga olib borib qo'yish ham qo'lidan kelmaydi lekin har xil negativ gaplarni gapirishadi bilasizmi internetga qo'yasiz qiladigan ishingni internetda ko'rsatmagin mana qanaqa u qabul bo'ladi unaqa bunaqa u o'sha qo'yiladigan qilinadigan ishlar kimlardir bo'ladiki o'sha boshqa odamlarni ham sababchi qilgisi keladida o'sha qiladigan yaxshiligiga qiladigan yaxshi ishlariga amallariga man shunaqangi xohlayman kimgadir yaxshilik qilsam boshqa mani qadrlovchi mani hurmat qiluvchi insonlar ham o'sha yaxshi qiladigan ishimga ya, yaxshi qiladigan amalimga ya, sherik bo'lishini xohlaymanda ertaga shu mana shu yaxshi bola edi shunaqa ishlarda bosh bo'lardi shunaqa sababchi bo'lardi degan yaxshi gaplar qolishini xohlaymanda inshaalloh har doim yaxshilik yo'lidamiz yaxshi amallar yo'lidamiz xudo xohlasa aytadiku yaxshilik va yaxshi insonlar har doim sizni hamrohingiz bo'li shunaatilakni sizga rahmat azizbek sizchi yaxshilik qilib turasizmi nah, inshaalloh In endi niyatim bor maqsadim o'zi aslida sport bilan shug'ullanishdan maqsad ertaga yaxshi karyeralar qilib yaxshi pul deylik o'sha pul topgan taqdirimizda ham maqsad bitta maqsad shu u yo'q insonlarga kam ta'minlanganlarga ehson qilish maqsadi uchun harakat qilyapmiz manda maqsadim shu agar o'zim uchun yashash bo'lganda mana shu sport emas oddiy bir nima desa qora mehnat qilib bo'lsa ham o'sha oddiy non yeb bo'lsa ham oilam farzandlarim misol uylanganimda ota onam bo'lsa bo'ldi man uchun o'zim uchun yashash bo'lsa fikrlayman alloh taolo manga kuch quvvat bergan shunaqa bir qobiliyat bergan o'shani rivojlantirib ertaga yaxshiroq yana ham ko'proq olloh berganda man yaxshilik qilishni xohlaymanda ertaga ertasini o'ylagan odam o'zigini o'ylagan odam baribir yaxshilik qilishni o'ylaydida man xursandman что um, sportda shu rezultat qilolmasdan shu o'smasdan yurgan vaqtlarimda atrofimdagi insonlar boshqacha bo'lgan misol um, mani shu yetaklaydigan akalarim bo'lmagan boksda yurgan vaqtim man xursandman trenerim yaxshi so, so. inson misol uchun akam bor yonimdagi insonlarim yaqinlarim akalarim bor boshqa akalarim misol uchun so, so, yaxshi insonlarda er, biz nimadir bo'lsa misol um, ko'p trenerim bosh uh, o'sha jasur akam boshchiligida shu akalarimiz boshchiligida uh, ko'pincha ana shu ehsonlar qilib turamiz nimaga что ertaga shu jasur aka akamdan kimdir ko'radi bo'ms bizdan kimdir ko'rib turib shogirdlar boshqalar shu şun, narsaga o'rganadi yaxshilik qilish har bir insonga manimcha vazifasi burchi bo'lishi kerak deymanda de, yomonlikka ham yaxshilik bilan javob berish kerak deb o'ylayman inshaalloh o'zligini anglagan inson baribir yaxshilikni o'ylaydi ertasini o'ylagan inson ramazon aka bir so'z bilan o'ziiga ta'rif bera olasizmi qaysi ma'noda yaxshi ma'noda albatta azizbek akangizga bir so'z bilan qaysi hislati ta'rif bera olasiz akam mehribon siz azizbek uchun azizbek ukam mehribon aka yo'q o'zi aka uka o'zi doim bir biriga mehribon bo'ladia chunki har bir boyimga chiqishimdan oldin mana shu yashil boyimda ham undan oldingi boyimda muradovi urushganimda ham a shu razevalкada o'tirganman dadam bo'lgan yonimda akam bo'lgan jasur akam ham bo'lganlarda shu boyga chiqishimdan oldin yaqinlarimni ko'ziga bir qarayman agar xavotir bormi o'sha xavotirni yo'q qilishga harakat qilaman bo'ldi bilaman ч chiqaman jangga chiqaman nima bo'lishidan qat'iy nazar urushaman чтоб shular manga nisbatan ishonchi yana ham o'ssin o'sha boy vaqtida degan maqsadda akamga qarayman akam xavotirda turadi что o'zi chiqib turib o'zi urushgisi keladida mani o'rnimga bilaman mehribon aka uka doim bir biriga mehribon bo'ladi mehr bormi bo'ldi o'sha ukasini xavotir yurakdi boshqacha qilib tashlaydida o'shanda akam mehribon bilaman ko'zdan his qilamanda man buni boyiga chiqsam tamom bo'laman bilasizmi yaponiyaga qirq mingta insonni ichida xavotir uncha bo'lmagan bu urushadi chiqaman man o'zim urushsam bo'lmaydi terlab ketaveraman qaltirab ketaveramanda an shu aktagonda urushganda ham birinchi endi birinchi raundda man xohlaganday ishlaolmayaptianqa ko'rsat olmayaptida o'zini ko'p narsalar bor bilasiz baribir o'zingizni yaqiningiz o'zingizni zalda ko'rgansiz texnikasi qanaqa e sapernikni bilasiz u qanaqa xohlaganiday <laughs> ishlaolmayaptida уже shu birinchi raundni o'zida jasur aka aytdim aka nima bu u ishomayapti нормально hammasi yaxshi ketyapti deydia o'zim chiqqim kelyapti desam ey jim bo'l deydilar jasur aka mana shunaqa vaziyatda baribir aka uka bir biriga har qanday vaziyat man to'g'ri bularga kerakli joyda qattiq gapirishim mumkin o'sha sal hattoroq yomon gaplarn gapirishi mumkin lekin baribir yaxshi ko'ramanda ukalarimni ramazon aka mana aka sifatida bolaligingizda eng esda qolgan bir nima desam bo'ladi qiziq voqea bo'ladi shuni eslay olasizmi chunki to'rtta o'g'il ekansizlar по люboму bo'lganda ko'p qiziq voqealar bo'lgan to'g'risi lekin man uncha esda qolar esimda ko'p turmaydi mani bu esida qoladi bu bilishi mumkin nima dedingiz esda qoladigan vaziyatlar esda qolgan vaziyat qanaqadir bir ajoyib bir vaziyat bo'ladiku tarixiy voqea mana to'rtta o'tirsanglar o'shani bir baribir eslab kulishinglar mumkindako' ko'p uni gapirasanku 'shbo'lgan eng zo'ri hozir ham misol esimga tushib ketadi sport sohasida bo'ladigan bo'lsa akam qozog'istonga uka kushaka karatia qilardi u vaqtda nechchi yoshdiniz o'n ikk o'n nechi yoshdiniz kichkina o'n o'n bir yoshadioq dadamga dadam, dadam shunaqa xarakterlari boredi um, akam musobaqaga ketsa birinchi o'rin bo'lmasa ikki uch bo'ladigan bo'lsa ikki uch üç, uchun dadamdan kaltak yerdid uyda o'rin bor lekin birinchi o'rin bo'lmasa dadamga hisobemasdida qozog'istonga borishgan karada uchinchi o'rini olib qo'yganda akamchempionat chempionat uchinchi o'riniolib kon uchinchi o'rinni olib qo'ygan uyga kelishgan dadam настроенияlari yo'q yuz foiz bilaman dadam настроенияi bo'lmaganda man sekin uzoqda bo'lamanda keyin shunday Şune... kechasi kelgan dam olish kerak ertalab soat beshda işte turg'izib stadionga olib ketganlar bu aytgan stadionimizga olib ketganlar yugurib turganlar trenirovka qildirtirgan shpakat hpakatinni shpakat yozsa shpakat tegmagan esimda keyin stol olib kelganlar ki ikkita stul olib kelganlarda stulni ustiga chiqarib yozganlar shpakatni yozganlarda keyin qattiq bosganlar o'shanda shunaqangi baqirib yuborgans uxlayotgan bo'lganman uyqumda uyg'onib ketganman qarasam akamni qiynayotgan bo'lganda dadam eng yomoni o'sha bo'lganda o'shanda ko'zimni oldida qolib ketganmanda shunday qaraganmanda ayamga aytganman aya deganman dadam mani so'rasala uxlayotibsi deb aytang deganmandqo'rqar man uni qilolmasdimda o'zi yomon ko'rardim ko'rardim karateni manga bittasi tushib qoldi esimga kорочеtrenirovka qilyapmiz karateda qilardik u vaqt yoshligimiz keyin dadam buni zalga olib kelib qo'ydilarda zalga olib kelib qo'ydilar keyin yoshligimizda anaqa chiqardida futbolka bo'lar edi futbolka mana bu beti quyoncholik futbolka edida mana bu betida ta bo'lardida tushundingizmi keyin yoshligimizda anaqa e, butilkalarni og'zini tekis qilib mana bunaqa o'ynararedi bilasizlarminaa o'yincha borku petka bunaqa qilib terib qo'yiladida mana bunaqa mana mamnak bunaqa qilinadi keyin ushlab olinadi hayolim bilan trenirovka vaqtida o'shani man betimga solib kelganmanda sakratyapti sakrayapti ikkalamiz bir ilapmiz <laughs> sakratyapti sakratyapti qiad tushundingizmi trener shunday oldiman o'tyapti что т nimadir chiqilyapti dedida yuzta bola bordi juda ko'p bola borda keyin to'xta deyapti hammani bitirb chaqiradi keyin mani oldimga kelyapti sakradyapi deyapti chiq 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 kelyapti hammasini olib chiqaryapti chiqqoti yomon qattiq qo'llida birinch shunday anaqani oldida rla bilan shunaqangi urdi yig'lab sabr qilib turibman keyin bu oldimda edida keyin buni shunday to'tatda buni ham bitta urdi va dedida shunday qaradida he so'kshidan onasidan so'kib qochib ketdida trenerdi o'shandan keyin zalga kelmaganda trener keyin <de>. dadamga aytib beradi o'g'liz yomon ekan deb o'shandan keyin zalga kelmagan keyin shu bilan o'n besh yoshlarida sportni boshlaganda <laughs> sal sabrsiz bo'lganda man juda ko'p vaziyatda ursa ham yig'lab yig'lab sabr qilib chidardimda qaytib bormasdimhm uyga qaytib borsam dadamdan tayoqardimda o'sha uchun лиш быzali tayog' yeib trenerdan vashe qattiq urishardi sabr da. eng boy qiziq voqea shu qolib ketganda manda yoshlikdan shu metin bo'lganlarda e, dadam yaxshi ko'rardilarda akamni shu anavi bo'lishini qiynardilar ham ko'chada o'zimizni ko'cha bo'ladigan bo'lsa o'sha ko'chada dadam urishtirib turardilarda ko'chada akamni ikkiga burishtirardilar birga bir emas ikkiga burishtirardilarda man jahlim chiqardida birortasi kelib ikkinchisi kelib uraversa mani kuchim yetmasdi sal qo'rqoq bo'lganman yoshligimda tan olaman shunday borib turib tepsam uchinchi kil mani tepsa qo'rqqanimdan man qo'shilaolmasdimda o'sha narsalarni hozir eslasam jahlim chiqadida endi bu faqat urushni boshlarddi man tayyor edim man urushib chiqishim edi hamma bilan shunaqa vaziyatlar bo'lganda azizbek jangchi bo'lmaganingizda agar ya'ni mana shu sport sohasini tanlamagan kim bo'lardingiz o'z yoshigigida nima bo'laman deb niyat qilardigiz yoshligimda harbiy bo'laman e keyinchalik o'zgarganda sportga kirib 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 boraverganimdan keyin boksga borganman boksda zo'r o'sganman yetti oy olti oyda yaxshi o'zgarish boshlaganman yana ham sportga qiziqishim o'zgarganda keyin olimpiyskiy chempion bo'lish orzuyim bo'lgan to'g'risi boksni shu darajada yaxshi ko'rardim uxlasam ham tushimda boksda tursam ham shu faqat boks haqida o'ylayvurardim o'zimni tasavvur qilib shu olimpiada chempioni bo'lgan haqida tasavvur qilavurardimda yani, l shu bag'rog'ni ko'tarish orzuyim bo'lgan juda katta orzuyim bo'lgan chunki maktab o'sha o'qishda o'qiy yurgan vaqtda nimadir ish qilsangiz to'g'ri ish qilsangiz ha vatanparvarmisan u yoq bu yoq vatanga sodiq u narsani ular o'sha vaqtda endi tushunmaganmizda u narsa juda katta narsada vatanparvarlik degan narsa bayroq ko'tarishlik o'zbekiston bayrog'ini chetda ko'tarib turib shuncha davlat ichida siz chempion bo'lish u boshqa narsa ekanda o'sha şey, narsa orzuyim bo'lgan yoshligimda bilmadim endi agar sportchi bo'lmaganimda birorta bir ishni işte, egasi bo'lardim baribir rizqimiz bo'lardida albatta ramzan aka siz hozir sport bilan bir qatorda qaysidir harbiy qismda ham ish faoliyat vorasiz agar sportchi bo'lmaganingizda biz sizni kim deb tasavvur qilishimiz mumkin prokuror bo'lardim xudo xohlasa o'sha niyatim bor edi sportchi b chunki man yoshligimdan yoshligimdan aytganman sport qilaman o'zi yosh o'zgarish vaqti bo'ladi bilasizmi uni bo'laman bu bo'laman hamma narsa man prokuror bo'laman derdimda keyin o'zi sportga qiziqib ketganimdan keyin o'qishni to'xtatib o'qish birinchi darajalik emas birinchi darajagi sport qo'yganmanda shu sport orqasidan ishga kiraman sport orqasidan o'qiyman deb uydagilarga aytganman hozir sport orqasidan alhamdulillah o'qidim o'qishni tugatdim ishla ishga ham ishlayapman shunaqa o'sha sportni oxirigacha ushlab ketishlariga ham shu dadam sababchilar nimaga bulardkaratida shug'ullangan vaqtlari ayni trener birinchi trenerlar bo'lardi bobur aka degan vah qattiq edida u inson shunaqa qattiq qo'lli o'ylab ko'ring besh yoshli bolani pressga qo'yib qo'yib turib o'zi urardi qattiq hozir o'sha narsani o'ylasam man даже shogirdlarim bor zalda ular o'n olti o'n yetti yoshli bolalara ularni unaqa urolmaymanda şey даже besh yoshli bolani shunaqa urardida shunaqa darajada qattiq qo'l trener edi lekin haqiqatdan ham shogirdlari hammasi vashе qattiq edida любой musobaqaga borishsa hammasi nokaut bilan yo bir yo ikki olib kelishardi uch bo'lganini eslolmaymanda behruzlar boredi behruz akalar yana kim anovi javlonlar juda ko'p bor bo'lardi ular keyin tarqalib ketishdi işte, trener zalni yopishdi işte. dadam shunday oldilar amakim amakim bilan dadam olib borishganda keyin qarshiga muzaffar akaga qo'yishgan o'shandan keyin yana dars davom etganlar etibkearekan tushunarli azizbek siz oktagon ligada jang o'tkazdingiz umuman olganda taassurotingiz qanday bo'ldi o'zimni jangimdan o'zimni jangimdan to'g'risini aytsam yutdim alhamdulillah ko'nglim to'lmadi nimaga o'zim xohlagandek boy qila olmadim to'g'risi trenerlarim eshitdim trenerim jasur akamni akamni eshitdim ularni aytganini qilolmadim nimaga bilmadim ular manga chiqishdi jasur akam ham mani aytganimni qilmading dedilar aka bilaman dedim xatoyim bor dedim lekin nimaga qilolmaganimni o'zim ham bilmayman dedim chunki o'zi boyga chiqish oldi planlarim boshqacha edi haqiqatdan ham o'zi har bitta jangga chiqqanimda trenerimni eshitaman trenerimni eshitaman eshitgan narsamni qilaman bir safar shunaqa bo'ldi bilmadim lekin o'zim jangimni o'zim o'zim ham даже ko'nglim to'lmadi что yana ham ko'proq xatolarim xatolarimni ustida ishlashim kerak xudo xohlasa ufcga chiqib ufc allohga osonda misol endi chiqdim to'g'ri rekordim unaqa zo'r darajada bo'lmasli mumkin vaqti kelib o'sha darajaga borishim mumkin mehnat evaziga xudo xohlasa o'sha xatolarimni ko'rdim demak xatolarimni ustida ishlashim kerak trenerim bilan maslahatlashib xudo xohlasa yaxshi yana ham yaxshiroq jang qilishga harakat qilaman umuman olganda bu sohada o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz endilikda yarqirab chiqayotgan yulduzlardek qiyoslasak bo'ladi sizni eng katta maqsadingiz nima qaysi cho'qqigacha yetib bormoqchisiz eng katta maqsadim sportda shu endi asosiysi sog'liqda sağlıqu, sog'lig'ingiz bo'lib tursa mehnat qilib tursangiz manimcha olloh o'zi mehnat sizga yarasha beradia o'sha eng chiqadigan cho'qqizga ham o'sha olib borib qo'yadida sinov beradi sinovlardan o'tishdi yiqilsangiz turishni bilsangiz bo'ldida asosiysi sinib qolish kerak emasda harakatdan to'xtab qolish kerak emas xudo xohlasa maqsadim shu inshaalloh hozir yaqinda akam ufcga kontrakt qilsa inshaalloh oz qolgan mana ham ufc ga kirib borish ufcga shunchaki kirish emas ufcga kamargacha borish kamarni olib shu joyiga qo'yib chiqib ketish bo'ldi keyin uyog'iga o'zimizni klub o'zimizni komanda uyog' boshqa yoshlar bila ukalarimiz bilan birgalikda ularni olib kak habiblarni komandasida komanda qilishing azizbek temirov uchun cho'qqidagi kumir kim ya'ni qaysi jangchiga havas qilasiz kimday bo'lishga intilasiz endi kimday bo'lishga intilmay ularga insonga qarab intilmaymanu lekin qaysi sportchilarni har bir sportchini o'zini yo'nalishini o'zini hayotini hurmat qilaman har bir sportchini o'zini bosib o'tayotgan yo'li bo'ladi to'g'risi qanaqa misol u musulmonmi boshqa din anosimi nima bo'lishidan qat'iy nazar qiyinchilik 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 u kimnidir akamni hayotida yoo qaysidir sportchini hayotidan u ham manga kak motivatsiya bo'la oladida ufc chempionlari bor yiqilib sakkiz marta yutqizib anmida alivera misol oddiy misol alivera ketma -mi ket sakkiz marta yutqizganda agar hozir o'sha narsa bizni baislarda o'zbekistonliklarda ikki uch marta yutqazsin sportni tashlab ketadida to'xtatadi bo'ldi bo'ldim man yetib keldim degan narsa bilan to'xtatadida u aynan o'sha aliverani misol uchun o'sha narsasini bilaman a sakkiz marta yutqizgan ertaga bilib bo'lmaydi man misol g'alaba bilan mag'lubiyat doim birga yuradida siz mehnat qilasiz harakat qilasiz qandaydir vaziyat bo'ladi olloh sizni sinab qo'yadi shu mag'lubiyat bilan sinab qo'yishi mumkinda ertaga nima qilasiz bo'ldi уже bir marta yutqizdim sport tugatishim kerak manga emas ekan demaysizku yana ham harakat qilasizda ramazon aka sizda nima yangiliklar muxlislarga qanday yangiliklar taqdim qilmoqchisiz umuman olganda keyingi jang qachon endi hammasini xudo xohlasa o'sha ramazon oyidan keyin aniq bo'ladi yaqin to'rt besh oy xudo xohlasa o'sha yaqin vaqt qoldi ko'p muxlislarim ham o'zimiz ham sabrsizlik bilan kutyapmiz chunki manda bitta boyga kontrakt qolgandi yaponiyada yigirma uchinchi mart kuniga manga boy berishgandi u boyni qabul qilmadim sababi bizada ro'za oyiga ramazon oyida to'g'ri keldi o'shanda man urushmaslikka urushmasligimni aytdim ularga shu bilan kontraktim uziladi mart oxirida и boshqa menejer bilan o'sha xudo xohlasa kontrakt qilamiz уже keyin aniq bo'ladi inshaolloh aytamiz xudo xohlasa yaponiyadagi o'sha rezin anaqasi bilan Yine... yo'q ular bilan kontraktimiz bo'lmaydi boshqa xudo xohlasa bo'lmaydi sababi уже e, uyog'ga nasib bo'lsa amerikaga harakat qilyapmiz hozir tushunarli o'zi umuman olganda ufc jang <gayne> qiladigan darajaga yetib keldingizda bemalol xudo xohlasa ufa chiqa olasiz buni nafaqat men balkim butun bir muxlislaringiz ham shunaqa juda yaxshi bilishadi yo jasur aka alijonovdan intervyu olganimizda ham alohida siz to'g'rizda ta'kidlab o'tdilar nima sababdan kechikib ketyapti ufcga kirib borishingiz ya'ni oxirgi marta o'tgan in yili intervyu olganimda ham uf harakatida yurgandiniz umuman olganda o'zi o'zbekistonlik sportchilar ufga kirib borishi qiyin bo'lib ketyapti yo'q bitta narsa aytay sizga hammasi bu narsa bo'ladigan ishlar hammasi ollohdanda manda shunaqa vaziyatlar bo'lgan o'sha ufcni matchmakerlari shu mana shu bin bo'ldi bizga yoqdi qabul bo'ladi degan lekin qaysidir sabablarga ko'ra qaytib ketganman o'ylaganman demak hali mani vaqtim emas sizga nimadir ish bo'lmasa shu bilingki uh, bu yaxshilikka bo'ladida alloh sizga bundan ham yaxshirog'ini nasib qiladi faqat u vaqti bor deb o'ylashingiz kerakda man bilganman demak hali manda vaqt emas ekan bu ufcda urushishim hali vaqt emas ekan hali ko'p ishlar qilishim kerak ko'p boylarda ko'p janglar qilishim kerak o'sha kerakli janglarni olib borishim kerak deb aytganmanda yomon bo'lgani yo'q razen promotion bilan kontrakt qildik u dunyoda o'sha beshinchi o'rinda turadigan o'sha organizatsiya qirq mingta odamni ichida urushdim ertaga xudo xohlasa o'sha ufcga kirsam ham qancha odamni ichida man уже u anaqa nima desam bo'ladi o'sha muhitga bosimga tushib qolmayman inshaalloh sababi u juda katta organizatsiyalarda u urushib bo'ldim ikkita jang qildim xudo xohlasa buyog'iga nasib bo'lsa tayyor deb o'zimni tayyorman deb o'ylayman yana ham tayyor bo'lishga harakat qilaman xudo xohlasa ramazon temirovga ufc nima beradi bu, <laughs> bu manga orzu mechta bilasizmi yoshligimdan ma, e, man man yoshligimdan bu buyogacha kelaman deb o'ylamaganman orzu bo'lganda просто o'ylamaganmanda to'g'risi o'ylamagan narsalaringiz bo'lib qoladiyu juda e, yo'qligidan davron aka bitta akam borda <laughs> sharoiti juda oddiy bo'lganda xuddi o'zimizdek anaqa bo'lgan lekin hozirgi ishi o'zi yoshligida o'zi aytadi man yoshligimda o'ylab ko'rmaganman bunaqa darajagacha kelaman bunaqa pul topaman deb o'ylamaganman deb aytadida haqiqatdan ham allohga osonda ertaga nima bo'lishingizni qanaqa inson bo'lishingizni bilmaysizda man ham aytmoqchimanki man ham bu darajagacha kelaman deb o'ylamaganman mana shu manga ishonmagan odamlar manga ishonmagan insonlar ko'p bo'lganda shunaqa vaziyatdan o'tib keldim men xudo xohlasa yog'iga ham chiroyli sabr bilan xudo xohlasa sabr qilib niyatlarimiz katta xudo xohlasa erishamiz nasib bo'lsa negativ fikrlarga qanday qaraysiz negativ fikrlarga o'zi manio'zi muxlislarimda negativlar paчтi yo'q yo'q to'rimi ko'rgansizkugami <laughs> ha yo'q negativlar <laughs> yo'q sizda sababi bilasiz nimaga man faqat treniroa mehnat qilaman odamlarga yoqmaydigan ish qilishga harakat qilmayman o'zimni hayotim qanaqa bo'lsa shunaqaligicha ko'rsataman vaqtida trenirovkamni qilaman kimgadir <laughs> o'zimni o'zim вiт tashlamayman kimgadir yomon gapirmayman ko'nglini oritmaymanda o'shanaqa negativ yozuvchilarga ham negativlarcha muomala qilmayman ularga yaxshi muomala qilsangiz vaqt keladi o'sha negativchi ham yaxshi tarafga o'zgaradi shunaqa hayotimda <laughs> bo'lganda manga yomon <laughs> gapirgan insonlar <laughs> vaqti kelganda kechirim so'ragan <laughs> shunaqa siz mana ufcgacha harakat qilaman deyapsiz xudo o'xshab ham turibdi qaysidir bir ma'noda qisman bo'lsa ham shu yo'lda ham sizga ishonchsizlik bildiradigan insonlar uchraydimi hozir shu intervyuimizni ko'rib ham bu qanchadan beri ufcga kiraman qanchadan beri unaqa qilaman bunaqa qilaman deyotganlar bo'ladi o'sha uchun aytyapmanku buni faqat olloh biladi shu manga vaqti bo'lmayaptimi demak inshaalloh vaqti bor hali biza uni bilmaymiz uni faqat olloh biladi xudo xohlasa bu narsani misol man kirmayapman kirmayapman demayman manga uhi bo'lmayaptimi hali vaqt bor mehnat qilsam o'zi vaqti keladi man uchun nima qaysi vaqtda yaxshiligini alloh biladi shu harakat qilaveraman vaqt keladi xudo xohlasa chunki man braziliyada сбор qildim ko'p joylarda сбор qildimda o'sha braziliyada man bilan birga сбор qilgan man u bollarni urib uxlatib qo'ygan bolalarim ohе uf urushib yuribdi manga o'sha vaqtda kontrakt bildirishgan braziliyada sani amerikaga o'zim bilan olib ketamiz biza bilan ishlagin buni zalimdagilar jasur akamlar hamma bilishadi biza bilan birga ishlaysan yap e, sanga oylik qilib beramiz amerikaga уже e, sanga sani ufcga olib kiramiz zo'r menejerlar manga taklif bildirishgan braziliyada man taklif olmaganman sababi ular manga bitta trener beraman degan и ko'p a qo'ygan sabab man отказ qilganman u bekorga emasda o'sha vaqti bo'lmagan man uchun vaqt emas man uchun undan ham yaxshirog'i bor alhamdulillah Optim har boydan boyda boydan yeldan yelga oshyapti ertaga UFC ga ertachiroq kirib qo'yib mag'lubiyatga uchrab chiqib ketgandan ko'ra лишь hozir opt azgina tajriba oshirib kirib chempion bo'lgan yaxshi, to'g'rimi albatta hozir bu yerda sizni menejeringiz kim jasur aka ki alijon hozircha menejer ha jasur aka o'zi mahmud aka bilan birga bizda menejer yo'q endi hozir boshqa menejer bilan uje ufcga kontrakt olsangiz menejer bilan sizni menejeringiz bo'lishi mm -hmm. kerak mahmud akani menejeri bilan mahmud aka akabilan ikkalamizn menejerimiz bitta bo'ladi xudo xohlasa e, nasib bo'lsa hozir oha mart o, mart aprelni boshida kontrakt qilamiz mani kontraktim tugagandan keyin kontrakt qilaman man hozir endi o'sha aprel oyida xudo xohlasa manga ham shu ma'qulroq ro'zadan keyingacha trenirovkalarni yaxshi olib borib turaman ro'zadan keyin ramazondan keyin xudo xohlasa kontrakt qilib amerikaga ketish niyatimiz bor xudo xohlasa ikkalanglarga ik, ik, ham bir xil savol mana e, shu o'zbekistonda eng kuchli e, mmachi kim eng kuchli mmachi kim bo'lardi mahmud aka shunaqa buni butun o'zbekiston bilsa kerak chunki birinchi o'zbek ufc boyisi и o'sha o'sha ufcda zimma ketin yorqin janglarni ko'rsatib ketyapti rahmatli murod aka xanto'rayev ham bo'lardi endi u kosha osha olamdan o'tib qolganlar lekin hozirgi vaqtda mahmud aka murodov ramzon aka mana shu sportga kirib kelguninizgacha qiyinchilik davrlarigiz ko'p bo'lgan buni oldingi intervyularda ham aytib o'tgansiz aynan nuqta vergulgacha to'xtab ham o'tgansiz desak bo'ladi lekin yildan yilga yaxshi natijalarga erishib boryapsizlar aka ukalar mana endi bitta o'ziniz emassiz bu sohada oldinizda o'sha suyanadigan ukalaringiz ham kirdi shu insonlar bilan ko'z ko'zga tushib qolganda yoki ular bilan bir bir joyda o'tirib qolganda qanday fikr o'tadi ichingizdan qanaqa insonlar ular ya'ni sizga ishonmagansan sportchi olmaysan hech kim bo'la olmaysan qayergacha borarding degan o'sha insonlar hammasi hozir man bilan yaxshi momilada ular malades shuncha joygacha kelding gap yo'q sanga shu harakat qilding shuncha shunaqa vaziyatlardan o'tding deb manga aytishadi nima deyman rahmat aka deyman ichimdan bilaman ishonishmagan ularga nima deb gapira olasiz shuni yaxshi tarafga o'zgargani ham bu man uchun bitta anaqada man uchun o'sha anaqalar o'zi uchun ham yaxshida u shu negativchi bo'lib qolmadi наоборот yaxshi tarafga o'zgardi man xursandman xursand bo'laman sevgida qanchalik omadinglarga ega ayti sevgi bilmadim sevgi manimcha bo'lmagan narsa realо o'rganish bo'lishi mumkin sevgi bo'lmagan narsa hech kimnidir yoqtirib qolmaganmiz yoqtirib qolgan yoqtirib qolganlarim vao bo'lgan yoqtirib qolish bo'lmagan to'g'ri endi yoshlikda bo'lganda shu aytyapman besh yil olti yil oldin shu nimani o'zgartirasiz deganingizda mana shu narsalar ham borda chunki u narsalarga umuman xayolimni buzish umuman o'sha narsalarni yig'ishtirgan bo'lardim misol hayolimni buzmasimda misol gap to'g'ri kelgan qizni yaxshi ko'rib qlaverganmisz to'g'ri kelgan qizni yaxshi ko'rish bo'lmagan lekin ish qilib bo'lganda любой man man degan bolani davrida bo'ladi hech bo'lmasa yoshligida kimdir нормалный yoshga yetganda oже o'zini eplaolmay qolib ketishi mumkin endi bizda shu maktab davrida bo'lishi mumkin o'shanda ham u yaxshiroq eplab o'lgandan keyin xatoligi bilingan уже eng yaxshisi shu manimcha uylangandan keyin to'ydan keyin bo'lsa kerak endi onajon topib bergan qizga uylanasizmi yoki o'ziz ko'z ostizga olib qo'ydingizmi o'sha o'zimni ko'z ostimda yo'q реально endi qanaqa onam aloqa onamca onam haqiqatdan inshaalloh onamni <usIP> <esi> topsalar xudo xohlasa xarakteri qanaqa o'zim xohlagandaqa bo'lsa inshaolloh onamni topgani yaxshi baxt tilaymiz ramazon aka sizchi to'g'ri hali kimada baribir o'g'il bola kimlardir o'sha yaxshi ko'rgan qizi bo'ladi gaplashadi bo'lgan hayotimizda bo'lib o'tgan hozir xudo xohlasa endi o'sha bitta hayot anaqa endi nasib bo'lsa o'sha onam kelin qidiryaptilar xudo xohlasa mana shu yilni oxiriga to'y qilish niyatimiz bor kelin topilsa xudo xohlasa ungacha inshaalloh shunaqa instagramga yozib <laughs> qo'yamiz kelin qidirilmoqda yo'q yo'q unqalma shtmstelefonda ha qanaqa bo'pti deb tofirulloh shunaqa eng katta olgan gonoraringiz qaysi jangdan va nechi pul bo'lgan 'shu eng katta olgan gonorarim oxirgi jangimdan bo'ldi yigirma ikki ming oldim shunaqa to'g'ri kassirga ketdimi hamma pul onajonizga ketdimi hamma pul yo'q uni o'zimizda trenerlar bilan anaqamiz bor o'sha berilishi kerak a gaplashilgan har bitta boydan berilayotgan joylari bor berilayotgan summalari o'sha anaqalarga ketdi kerakli joylarga qolgani uyga ketdi shunaqa tushunarli azizbek sizda qanaqa bo'ldi nima gоo a endi k'aeni bunda hozir уже bu sportda ko'plar o'ylashi mumkin o'sha boshidan katta pul oladi yo'q mani o'zim ham даже o'nta urushgan bo'lsam ham o'sha vaqtda ming dollar bir ming ikki yuz dollar bir yarim ming dollarga urushib yurganman keyin rekordi mancha ko'tarilganidan keyin уровен ko'tarilganidan keyin chiroyli boylik qilsangiz shu organizatsiyaga qarab pul olasiz shunaqa maroqli suhbat uchun rahmat vaqtinglarni ayamasdan keldinglar janglarda faqat omad tilaymizrahma yaqin oralarda sizni ko'ramiz degan umiddamiz xohlaaami keyingi intervyuni xudo xohlasa inshaalloh o'sha kirib qolsak inshaalloh kirsak kirib qolsa etsak u shib qolib qolishi mumkin inshaalloh kirganimizdan keyin qilamiz yes, albattasizbilan ko'rsatuvimizni homiylari bor chau chau pitsalari qabul qilib olasizlar chau chou pitsa o'zi pitsani yaxshi ko'raman boru ana ana issiqqina yaxshi turibdi omad cha cha pitsalariga rahmat sizlarga ham omad charchamanglarku ukalar rahmat